Akangizga salom qiling qani. Qo'limni qo'yib yuboring, qattiq ekan qo'lingiz. Xavotir olma, xavotir olma. Sen bugun maktabga borasan o'z vaqtida. Bu bolani bugun bir shapatlay qani. Yo'q, men shapatlayman, men. Ko'ramiz. Tog'a, iltimos, ketib qolmang. Yo'q, ketmayman jiyan. Uh, shu, uh, shu, uh, shu. Yelkasini qichiyaptimi? Ma jiyan, suv ichganda nosni tuflab tashlab. Xo'p, tog'a, g'ir g'ir g'ir, tfu. Agar mani eshit, agar ortiqcha gap gapiradigan bo'lsang, seni shapatlab tashlayman, tushundingmi? Bo'ldi, tog'a, bo'ldi. Kinishkala menga yozmang, yozmang. O baqaka, baqaka deyapman. Men senga ortiqcha gapirmagin deganmidim, ko'tingni ayirma. Xo'p, tog'a, bo'ldi. Mani eshit, agar mikrofonda ortiqcha gap gapirsang, men seni tushundingmi? Shapatlab o'ldiraman. Bo'ldi, tog'a. O'ldiraman, o'rini ur. Xo'p, tog'a. Ko'tini ayiraman endi. Nos chayib tasha. Qult, qult, g'ur, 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 bo'ldi, tfu. Bo'ldi, nos. Bobocha yutdi. Tog'alar, g'uchchalama yutdim. Men yutdim. Tog'a, men yutdim. Kelishgala menga yozmanglar, iltimos. Ko'tingni ayiraman. Nima deyotgandim?